Ustoz, ovsinlar mahram bo'lishi uchun bir-birining farzandini emizsa bo'ladimi? Bismillah, alhamdulillah, vassalatu vassalamu ala rasulillah va ba'd. Ovsinlar qanaqa mahram bo'ladi bir-biriga? Endi bolalari bir-biriga mahram bo'lib qolsin degan ma'noda aytsa, aka ukani bolalari bir-biriga mahram bo'lib qoladi, albatta emizsa bo'ladi. Buni erlardan ruxsat olib emizsa bo'ladi. Ovsinlar balasini, bu ovsinnikini emizsa, bu ovsin bunikini emizsa, demak aka ukani bolalari emishdi bo'lib qoladi. O'sha hovlida mahram bo'lib qoladi. Shu jihatdan olinsa mumkin. Lekin faqat erlardan so'rab emizish kerak. Shu ayollar uchraganga emizib ketaveradi. Bir xil ayollar bor, bolani yaxshi ko'radida uchraganini olib ko'kragini tutib emizib qo'yaveradi. Bu narsa o'sha nasablarni bir-biriga qorishib ketishiga olib kelib qoladi. Shuning uchun buni maslahat bilan erdan so'rab bilib, kimni emizganligiga qarab aytib, keyin ham esdan chiqarmasdan e'tibor bilan qilish kerak bo'lgan narsa bu. Vallohu alam.